Atipik pnevmoniyalar qanchalik xavfli? Keling, bugun shu haqida gaplashamiz. Atipik pnevmoniyalar boshqa tipdagi pnevmoniyalardan farqli ravishda kechadi hamda ularning qo'zg'atuvchilari ham o'ziga xos hujayra ichi infeksiyalar hisoblanadi. Bular legionella, mikoplazma, xlamediya va boshqa ayrim viruslar. Bu tipdagi pnevmoniyalar umumiy pnevmoniyalarning 20-30% tashkil etadi hamda o'ziga xos klinik belgilar bilan namoyon bo'ladi. Quruq va xurujli yo'tal, yuqori nafas yo'llarida qichishish, ko'p terlash, kuchli charchoq, tanadagi mushaklardagi og'riqlar va yuqori temperatura bilan kechadi. Bu kasalliklar o'z vaqtida davolanmasa, og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin. Bular emfiyema, meningit, perikardit, miokardit, o'tkir respirator distress sindromi, o'tkir nafas yetishmovchiligi va boshqa og'ir asoratlarga olib keladi. Sizda ham shu kabi asoratlar kelib chiqmasligi uchun terapevt ko'rigida bo'lib, kasalligingizni aniqlashtirib, davolanishingiz kerak bo'ladi. Bu xizmatdan foydalanish uchun Medicom klinikasiga tashrif buyurishingiz mumkin.